Selamun aleyküm. Kanalımız a'zolari hamda mehmonlari, hurmatli yurttaşlar, Farg'ona tumani Xonqiz qishlog'idan syomka qilyapmiz. Mana Xonqiz qishlog'i markazidamiz. Bu joyda yangi tadbirkorligini ochgan ukamiz bilan suhbat olib boramiz. Bu joylarni ko'rganlar, taniganlar belgili emas. Albatta bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Kanalimizga a'zo bo'lmagan o'z podpisasi tugmasini bosib albatta a'zo bo'ling. Like'larni bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirishingizni so'raymiz. Rahmat kattakon. Ketdik. Abdurahim Xormey. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tuzimsiz, charchamasdan. Ha, Xonqiz qishlog'ida shunaqa biznes boshlabsiz, ha? Bu biznesni ochishingizdan maqsad nima edi? Qanday bu g'oya tug'ildi sizda? Shu to'g'risida ozgina gapirib bersangiz. Biznes boshlashga qaror qildik. Moliyaviy ahvolni o'nglash maqsadida. Shu moykani ishga tushirdik, ikkita bolani ish bilan ta'minladik. Xudoga shukur, yaxshi bo'lyapti ishlar. Xo'p, bu boshlanishida qancha mablag' sarflandi? Taxminan. 50 million bilan boshladik. Qolgan kamchiliklarni o'zidan chiqarib, asosiy pul ketgan narsalari nima-nimalar bo'ldi? Qimmat narsalar ham uni qanaqa apparat bu? Bu shampun separuxon apparat, yana generator deyiladi. Bu asosiy apparatlarimiz, kartalarimiz. Qimmat bo'ladi asosiysi. Hozir sir bo'lmasa, agar baribir qiziqda so'rashadi-da, bir kunda qancha daromad topasiz? Sof foyda emas, daromad topayotgan pulingiz. Bir xil mahsulot har kuni har xil bo'lishi mumkinda. O'rtachasini aytaveringchi. 150 ming 200 ming atrofida. 150 ming 200 ming atrofida mana ko'ryapsizlar, 50 million so'm boshlanishiga sarf qilingan, undan tashqari ham baribir kunlik xarajatlar chiqib turadi. Ikkita yoshda ish bilan ta'minlayapti. O'zingiz nima faoliyat qilasiz? Bu tadbirkorlikni qilib bata turmasangiz kerak. Yo'q, o'qishni bitirib, hozir unda ishlayapmiz. Hozir Farg'ona politexnika institutida ATM'da muhandis dasturchi bo'lib ishlayapman. Farg'ona politexnika institutida ishlaysiz. Juda ham yaxshi. Xo'p, bu mana faoliyatni boshlashingizda sizga bir to'sqinlik, qarshiliklar yo qiyinchiliklar bo'lib o'tganmi? O'ziga yarasha qiyinchilik bo'ldi boshlanishida. Ishni yurgizib olganimizgacha qiyinchilik bo'ldi albatta. Hozir mana yaxshi yo'lga tushib, hammasi joy-joyida. Bolalarni qayerdan olib keltirgansiz? Bular boshqa qishloqdan kelib ishlasa kerak yo? Yo'q, shu Xonqizli bolalar. Xonqizli bolalar, ha? Bular bilan ham gaplashib ko'rsak bo'ladimi? Ha, bemalol, marhamat. Kimning ismlari? Odilbek. Odilbek? Odilbek xormi? Bir daqiqa eshitdan qo'yamsiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, charchamasdan tuzemsiz? Odilbek, Xonqizlisiz, ha? Asosiy faoliyatingiz nimadan iborat edi? Mo'ykaga ishga kirmasizdan oldin. Repetitorga borasiz. Yoshingiz nechida? 17-da, 17 yoshdasiz, maktab o'quvchisisiz. 11-chi sinf bo'ldingiz, ha? Endi xo'p, qatdan bu nima sababdan, nimaga majbur bo'ldingiz? Nima maqsadda bu ishni ishlab yuribsiz? O'quv markazidan dam bo'lgan uchun maktab. Maktabdagi ta'til vaqtida ozgina oilaga yordam bo'lsin deb juda ham yaxshi. Kelajak rejalaringiz qanaqa? Endi sizni ishdan qo'yyapmiz, ishni qilib gapiraverasiz. Sport jurnalisti bo'lmoqchiman. Sport jurnalisti bo'lmoqchisiz? Sal iqtidor, tayyorgarlik bormi bu bo'yicha? Bor. Misol uchun? Ona qanday bo'lsin? Xo'p. O'zi jurnalistik, sport jurnalistikasiga qiziqib, o'sha to'g'risida ozgina bir ko'rsatib bera olasizmi, shunaqa iqtidoringiz bor bo'lsa? Yo, odam hozir mashinada. Ha, vaqtingizni keyingi safar xudo xohlasa, va'dalashdik, xudo xohlasa. Iqtidorli yoshlarimizdan yana biri mana Ahadjon o'z ishini ustasi, ko'ryapsizmi mana. Kelganida men mashinada edim, bu mashina mana kelganida eski bir mashinaga o'xshab turgan edi, lekin mana yiltirab ketibdi. O'z ishining ustasi bo'lgan Ahadjon, bolalarda
nafaqat ish bilan ta'minlayapti, o'zi ham daromad olyapti. Mana shu ukamiz Abdurahimga nima deydi, ishlariga rivoj bersin. Hamma tadbirkorlarga ham ishlariga rivoj bersin. Mana bu suvlarni mana tepaga demak yo'ngib qo'yib, mana bu joyda mana suvlar ochiladi, suvlari bor ekan, suv mattan kelib tushgan ekan mana mashinadan tushib. Yo'qotadi, karcherga tushadi. 380 tok ham bor ekan mana bu joyda, mana 380 tok. Karcher apparatlari. Ajoyib biznes, tavsiya qilamiz. Kimi oshcha puli bo'ladigan bo'lsa, hali pulim ko'payib ketib sig'maydi deydigan bo'lsangiz, hech bo'lmasa mana shunaqa bitta tadbirkorlik ochib, ikkita yoshda ish bilan ta'minlasanglar juda ham yaxshi bo'ladi. Abdurahim, ishlaringizga rivoj, sog'-salomat bo'ling. Qishlog'imizga mana shunaqa naf keltiradigan loyihalarda, bir bizneslarda, tadbirkorlikda qilib, ha? Iloyim, siz mana shu yoshlarni ish bilan ta'minlabsiz. Sizga Xudoim mingni bersin, iloyim. Ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat ruxsat berganingiz uchun. Rahmat katta akam. Hammaga rahmat. Kanalimizga albatta like, bosib tashlasa bo'ladi, a'zo bo'lib qo'yishlarini so'raymiz. Qolmasinglar.